Joriy yilning 22-yanvar kuni Navbahor tumanida yo'l patrul xizmati inspektori bilan bog'liq bo'lgan holat ijtimoiy tarmoqlarda, internetda demak, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan rasmiy munosabat berib o'tamiz. Ta'kidlashimiz kerak, joriy yilning o'sha 22-yanvar kuni soat 12:20larda Navbahor tumani hududidan o'tuvchi A379 yo'lining 3-kilometrida yo'l patrul xizmati inspektori Toshev tomonidan Matiz rusumli avtomashina to'xtatiladi. Avtomashina to'xtatilganda tekshirish jarayonida uning yonida demak kunlik yo'l varaqasi mavjud emasligi va boshqa bir qancha kamchiliklar aniqlanadi va holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchiga nisbatan demak ma'muriy bayonnoma tuziladi va avtomashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yilishi bo'yicha ogohlantirilib, ta'kidlanadi. Mazkur jarayonda haydovchi tomonidan uning bu qaroriga demak faol qarshilik ko'rsatiladi. Turli xil haqoratomuz so'zlar bilan demak yo'l patrul xizmati inspektorini haqoratlashga tushadi. Undan keyin esa haydovchi tomonidan yo'l patrul xizmati inspektoriga faol qarshilik ko'rsatib, uning tanasining turli qismlariga qo'loyoq bilan demak tan jarohati yetkazadi. Bu ham yetmaganday, voqea joyidan avtomashinani olib yashirinishga harakat qiladi. Olib borilgan tezkor surishtiruvlar harakat davomida demak 1993 yildan Navbahor tumanida tug'ilgan fuqaro ekanligi aniqlandi va holat yuzasidan Navbahor tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219 hamda 140 moddalarining tegishli bandlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Shu o'rinda hurmatli haydovchilarimizga yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Ko'p bora o'sha namoyish etilgan videolar haqida biz ko'rib guvohi ham bo'ldik. Haydovchining o'zini qanaqa tutishi, bu yerda haydovchida o'sha haydovchilik madaniyatini yetishmasligi, qolaversa yo'l patrul xizmati inspektorini qonuniy talablarga bo'ysunmasdan faol qarshilik ko'rsatayotganligi, o'sha muhokamalar jarayonida fuqarolar tomonidan turli xil munosabatlar bildirilyapti. Yana bir narsani alohida ta'kidlashimiz kerak. Bugun fuqarolar o'rtasida turli xil norozilik harakatlarini keltirib chiqarmaslik uchun yo'l patrul xizmati inspektori unga nisbatan hech qanday qarshilik ko'rsatmagan. Va o'sha bu esa o'sha uning tan jarohati olishiga sabab bo'lgan. Menga xodimni urganidan juda ham afsusdaman. Bu narsa qaytarib takrorlanmaydi, men barq qilgan ishimdan pushaymondaman. Yo'l patrul xizmati inspektori ham avvalo inson, u ham kimningdir farzandi, kimningdir demak oila a'zosi. Unga nisbatan uning sha'nini qadrsizlanishiga demak sabab bo'lish albatta qonunda belgilangan tartibda javobgarlikni keltirib chiqaradi. Mazkur sodir bo'lgan holat bu barcha haydovchilarimizga dars bo'lishi kerak va o'sha yo'l patrul xizmati inspektorlari kunni kun demay, tunni tun demay, har xil ob-havoni har qanday sharoitda ham o'z halovatidan kechib, bugun yo'llarda fuqarolarimiz xavfsizligini ta'minlash uchun mas'ul va ular o'z faoliyatini qonunan, vijdonan amalga oshirishmoqda. Biz ham mazkur holat yuzasidan qonuniy qaror qabul qilinishiga ishonamiz.